Shunchalik qiynalganlarga, xalqqa yordam beramiz, sportsmenlarga yordam beramiz, u bu deyapti. Borib bir gaplashib ko'ringlar. Qiynalgan odamni tushuning, нагло borib, mana odam qiynalgan, uyi yo'q, joyi yo'q, yashagani, yegani, ichgan narsasi yo'q yoki mana sportsmenni mana nima qilish kerak, bitta бой ga 5-6 ming chiqim ketadi, shuni qilish kerak deb bitta so'rab ko'ringlarchi, bitta бой ga подготовка siga yoki qiynalganga shunday hech qanaqa без reklama, hech narsasiz pulni beramikan? Qiynalgan odamni video qilib rostdan ham qo'yiladi, mayli, u bir tomondan boshqalarga o'rnak bo'lsin deb ham qo'yiladi, bir tomondan o'zini ko'rsatib qo'yiladi. Bu ikkita, uchta yo'li bor. Lekin sportsmenlarga shunday cho'ntakdan indamasdan, reklama qilmasdan, история qilmasdan shunday berib yuboradigan odam kam, kam. Shunday berib yuborib, tayyorgarligingga mana hamma yo'g'ingga deb turib o'zini ko'rsatmaydigan odam kam. Pul berdimi, история da o'zi chiqishi kerak, "Akajonim, rahmat sizga, sog' bo'ling, bizni поддержка qildingiz" deb doim aytib turish kerak. Bitta aytmagin, muzrayib olishib, qaytib gapirmay qo'yishadi, rahmat.